Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Kantar mahsulotidan foydalanib, mana ko'rinishda firmamiz заказ bo'yicha to'qib berdik. Xudo xohlasa, установка sini qilishyapti. Kantar mahsulot 2.30 лайка sidan foydalanganmiz. Eng arzon tushadigan xonalardan biri. Sizda qo'yxona, molxona bo'ladigan bo'lsa, albatta mana ko'rinishdagi лайка dan foydalanib firma to'qib bera olamiz. Ko'rishingiz mumkin. Chaspalarni qatirib qo'yishgan. Ustiga loyni bosishyapti. Behijolat loy bilan tomni ko'tarib turaveradi. Kimga shunga o'xshash joy bo'lsa, mana ko'rinishdagi foydalansa ham arzon tushadi, ham yaxshi holatdagi firma. Firmalarimiz orasi 1.20 dan tushgan, har firmani orasi. Tepasi mana o'sha рейка dan foydalanmoqdamiz. Qiziqqanlar bemalol aloqa chiqaverasizlar. Sizlardan bitta layk va подписка. Hammaga rahmat.